Шахзод, все эти люди ждут твоих слов. Assalomu alaykum, O'zbekiston. Man man uchun kelganlar bor. Sizlardan kechirim so'rayman. Man bitta narsani aytamanki, u faqatgina стойка ishlayman degandi. Menga kurash yo'q, parter yo'q. Uni yaxshi bilasizlar. Man faqat Muay Thaiga, kickboks urishavergan bo'laman. Sizlarni hammalaringizni yaxshi ko'raman, yaxshi ko'rib qolaman. Man bu yutqazishim hech narsa emas. 3-4 marta bu hayotga juda qattiq yutqazganman. Mana shuni inshaalloh ketaveraman. Sizlarni yana bir xursand qilaman. Mani kechiringlar faqat.